Bu tortimiz bitta qaraganda меренговый ruletga o'xshaydi, lekin bu бисквитный rulet. Biskvitlarni pishirib olamiz yupqa qilib va mayda qilib to'g'rab olamiz. Мороженый krem tayyorlab olamiz. Мороженый kremni ko'p relslarimda ko'rsatib o'tganman. Xuddi shu qolipda joylaymiz. Bunaqa qolipim yo'q deydiganlar uchun xohlagan qolipda taxlasanglar bo'ladi. Мороженый krem, shokolad, nonlarni qo'yamiz, malina, nima topsanglar solsanglar bo'ladi. Xohlasanglar qulupnay, xohlasanglar безешка lar solvorsanglar bo'ladi. Вареное молоко ni ham начинка qilsanglar bo'ladi. Xuddi shunaqa ketma-ketlik taxlab, oxiriga non qo'yib морозилка ga qo'yamiz. Bu esa ikkinchi varianti, juda ham chiroyli ko'rinadi. Shunaqa стеклянный idishlarga xuddi shunaqa ketma-ketlikda solib chiqasizlar. Ishoninglar, buni judayam mazasi zo'r bo'ladi. Sababi biskvitlarimiz mayda to'g'ralgan, kremlar bilan o'zgacha singib, judayam zo'r maza beradi. Mana bunga ham har xil narsalar soldik. Безешка lar, yong'oqlar, malina, qulupnay ikki xil qilib qildik. Ustiga фисташка sepib bezatib olamiz. Bir kun turgan ruletimizni olib, ustini мороженый krem bilan yasatib, фрукт lar terib olamiz. Ishoninglar, shunaqa zo'r mazasi. Bu bitta ko'rishda tortga o'xshaydi, lekin yeganinglarda tortdan o'zgacha maza. Albatta tayyorlab ko'ringlar. Layk va kommentariy kutib qolaman.